Mamlakatimiz iqtisodiyotida qishloq xo'jaligining o'rni juda katta. Aynan ushbu soha iqtisodiyotimiz drayveri desak mubolag'a bo'lmaydi. Albatta, shu o'rinda ushbu sohani to'laqonli malakali mutaxassislar bilan boyitish dolzarb vazifalardan biri hisoblanadi. 2021-yilning 11-dekabrida O'zbekiston Respublikasi Prezidenti maslahatchisi huzurida o'tkazilgan yig'ilishda berilgan topshiriqlar ijrosini ta'minlash maqsadida Sirdaryo viloyati Ichki ishlar boshqarmasi, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi tashabbusi bilan viloyat agrosanoat inspeksiyasi, aholi bandligiga ko'maklashish boshqarmasi, kasbiy ta'limni rivojlantirish va muvofiqlashtirish boshqarmasi, tuman hokimlarining yoshlar bo'yicha o'rinbosarlari hamda vatanparvar tashkiloti Sirdaryo viloyati kengashi hamkorligida Sirdaryo viloyatining barcha tumanlarida traktorchi mashinistlarni tayyorlash o'quv guruhlari, qolaversa Guliston shahrida og'ir yuk ko'taruvchi avtokranlarni boshqarishga o'qituvchi o'quv guruhlari tashkil etildi. Ushbu guruhlarni tashkil etishdan asosiy maqsad aholini bandligini ta'minlash, yoshlarni kasb-hunarga yo'naltirishga qaratilgan. Tashkil etilgan o'quv guruhlarida o'qish mutlaqo bepul. O'quv guruhlarini tugatib, amaliy va nazariy imtihonlardan muvaffaqiyatli o'tgan fuqarolarga mexanizatorlik guvohnomalari beriladi. Endilikda traktor va og'ir yuk ko'taruvchi avtokranlarni boshqarish qobiliyatiga ega, ammo maxsus guvohnomaga ega bo'lmagan fuqarolar dars soati qisqartirilgan o'quv guruhlarida o'qib, imtihonlarni muvaffaqiyatli topshirib, maxsus guvohnomalarni olishmoqda. Men 15 yildan beri mexanizator vazifasida ishlab kelmoqdaman. Qishloq xo'jalik texnikalarini haydovchilik huquqiga ega bo'lmagan hujjatlar bilan bajarib kelayotganligimiz inobatga olinib, hozirgi kunda davlatimiz tomonidan haydovchilik huquqiga ega bo'layotgan hujjatlarni taqdim qilayotganlarini eshitib qolib kelib, shu kurslarda o'qib, haydovchilik guvohnomasini oldik. Prezidentimizga rahmat. Shunday shart-sharoitlar yaratib berganlari uchun minnatdorbiz. Haydovchilik guvohnomasi, ya'ni o'sha agroinspeksiya tomonidan menga haydovchilik guvohnomasi berildi. Ancha yillardan beri shu traktor haydashga qiziqardim. Haydab kelaman ham. Faqatgina guvohnomam yo'qligi sababli bemalol hayda olmasdim. Biz yoshlarga shunchalik prezidentimiz tomonidan shuncha ajratilayotgan sharoitlar, kattakon rahmat. Tuman markazlarga uzoq bo'lgan qishloq hududlarida yashovchi fuqarolarga qulaylik yaratish maqsadida traktorchi mashinist guvohnomalarini maxsus mobil avtomashinasi orqali borilib tarqatish yo'lga qo'yildi. Hozirda viloyat bo'yicha mahallalarda tashkil qilingan 10 ta kasb-hunar kollejlarining har birida o'rtacha 20-25 ta shuningdek o'quv kurslarini tamomlagan va eski namunadagi guvohnomalarni yangisiga almashtirish 80-90 tani tashkil etib, jami bir kunda 300 dan ortiq fuqarolarimizga mexanizator haydovchisi guvohnomalari berilmoqda.